Assalomu alaykum hammaga, xayrli kun azizlarim. Bugun dushanba, как всегда, битком запись, тем более mani ertaga kelishimdan уже сразу protokolga запускать qilgan qizlarim bor. Уже ertadan stimulyatsiya boshlanadi. Ertaga indinga и четверг kuni ham stimulyatsiyamiz bor. Moskvadan kelgan paramiz. Bugun ham Moskvadan patsientka keldilar, Nigora opa. Bularda ertaga гистероскопия планируется, xudo xolasa. Rentgen matishni turib qilganlarida именно polip endometriya sinexив полости matki deb berishgan o'zlarida. Xudo xolasa ertaga inshaalloh гистероскопический ko'rib sizlar bilan, я думаю, bo'lishamiz. Bugun patsientkam kelganlar, tojikistonlik bor. Tasavvur qiling. Birinchi homildorlikka harakat qildik и plus mana уже tug'dilar. После родов tabriklab ko'rishgan kelibdilar. Men hozir bularni istoriyalar bilan bo'lishaman.